Mamlakatimiz stol tennisi bo'yicha Parij 2024-33 yozgi Olimpiya o'yinlariga yo'llanma beruvchi Markaziy Osiyo mintaqaviy saralash musobaqalariga mezbonlik qildi. Jarayonlardan hamkasbimiz Madina Hamroyeva lavha tayyorlagan. Xabaringiz bor, joriy yilning 26 iyulida Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlari boshlanadi. Unda stol tennis yo'nalishida qatnashish uchun yurtimizda Markaziy Osiyoning O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston davlatlari va Iron Islom Respublikasidan 18 nafar sportchilar Olimpiada litsenziyasi uchun bahs olib borishdi. Yurtimiz bu kabi nufuzli tadbirlarni o'tkazish uchun munosib lokatsiya, deya ta'kidladi xorijlik ekspertlar. Bu yerdagi sharoitlar bellashuvni o'tkazish uchun xalqaro standartlarga to'laqonli mos keladi. Tennischilar kuchli o'yin ko'rsatishdi, shu jumladan o'zbek sportchilari ham. Biroq bu sport, g'alaba va mag'lubiyat yonma-yon yuradi. Bu gal ularga omad yetishmadi. Musobaqa yakuni bo'yicha eronlik sportchilar Neda Shaxsavari va Nima Alamyan Markaziy Osiyo saralash bosqichida g'alaba qozonib, Parijga yo'llanmani qo'lga kiritdi.